Turfa olam, bugun Los Angelesda o'spirin yigitlar bilan sodir bo'lgan qiziq bir voqeani e'tiboringizga havola etadi. Politsiya so'zi bizga tartib-intizom, qoida, riyoya kabi insonni xulq-atvoridagi eng kerakli xislatlarni nazorat qiluvchi kasbni eslatadi. Ongimizga ushbu qonun posbonlari shunday kishilar sifatida joylashgan. Ular besabab hech kimga hech qachon tashlanishmaydi. Yumshoqroq aytganda, qayrilib ham qarashmaydi. Ammo zamonamizda shunday insonlar, aniqrog'i yoshlar borki, ular politsiyaga hazillashib, shuningdek, politsiya xodimlarini ustidan kulib, rasmga tushishni, keyin esa ushbu rasmlarni internet tarmog'iga joylashtirishni o'zi uchun ulug'vor bir mashg'ulot deb biladi. Siz ko'rayotgan rasmlar qo'shtirnoq ichidagi shunday ulug'vor ishlarni amalga oshirayotgan Los Angeleslik yigitchaga tegishlidir. U do'stlari bilan garov bog'lab, tinch o'tirib o'z vazifasini bajarayotgan politsiya xodimlarini ustidan kulib, suratga tushishni ixtiyor etadi. Uning bu harakatini nihoyasi nafaqat uning uchun, balki fotoapparat qo'ltiqlab rasmga olgan o'spirinlar uchun ham salbiy yakun topdi. O'spirinlarning harakatdagi suratlarini endilikda faqat internetdagilar emas, balki Los Angeles sud hay'ati ham chiroyli qilib baholaydi.